Aka uka qismati yoxud makkor kelin. Turmush o'rtog'idan erta ajralgan ayol xasta bo'lishiga qaramay, tinmay mehnat qilib, ikki o'g'lini hech narsaga zo'riqtirmay voyaga yetkazdi. Katta o'g'lini bo'yi yetgach, o'zi sevgan qiziga unashtirib qo'ydi. Ukasi necha bor: "Aka, iltimos bu qizga uylanmang. O'rtoqlarim u qiz haqida yomon fikrda" deb, u qizdan sovutishga harakat qilgandi. Ammo foydasi bo'lmadi. To'y o'tdi. Yangi kelinni uy ishlari bilan umuman ishi yo'q edi. Vaqtini yasan-tusan qilib o'tkazardi. Eri gapirmoqchi bo'lsa, qaynonasi yonini olardi. "Qo'y o'g'lim, gapirma. Hali yoshda. Eskirib qolar, u ham birovni bolasi" derdi. Kunlardan bir kun onasini birdaniga qon bosimi oshib ketibdi. Tez yordam chaqirib, kasalxonaga olib ketishdi. Ayol bechora kasalxonaga yetib bora olmay, tez yordam mashinasini o'zida jon berdi. Ayolni to'satdan kasal bo'lib qolgani o'g'illarini hayratga soldi. Shifokorlardan kasallik sababini surishtirishni iltimos qilishibdi. Ekspertiza xulosasiga ko'ra, qonda zaharli modda topishibdi. O'g'illardan onangiz nima iste'mol qilardi har kuni? Nimani yaxshi ko'rardi deb so'rashibdi. O'g'illar baravariga kesak yerdi onamiz deya javob berishibdi. Doim devorni o'yib kesak olib yerdilar. "Yemang" desak ham o'rganib qolganman-da o'g'lim derdilar. "Yemang" desak ham o'rganib qolganman-da o'g'lim derdilar. "Yo'q, kesakdan zaharlanish mumkin emas. Agar kesakda birorta hasharotni axlati bo'lsa bo'lishi mumkin" debdi mutaxassis. Shu bilan surishtirish ishi yopilibdi. Ayolni nima sababdan o'lgani sirligicha qolibdi. Janozada hamma kuyinib yig'lasa, kelin miq etmasmish. Chunki onani zaharlagan shu kelin ekanda. Bundan na akani, na ukani xabar bor. Sir-sirligicha qolib ketdi. Oradan kunlar o'tib, erini xotinidan ko'ngli soviy boshlabdi. Buni sezgan kelin erini ovqatiga har kuni zaharli giyohlar qo'shib berib boshlabdi. Aki kuni bilan ishda bo'lardi. Ukasi uyda mol xollarga qarab yurardi. Bir kuni kelin tungi libosi bilan qaynisini oldiga chiqib keldi. Yosh yigit ham bunga hayron bo'lsa-da, ko'zlarini uzgisi kelmay qarab turardi. Asta-sekin kelin qaynisini tuzog'iga ildirdi. Aki ishdaligida kelin bilan ukasi ayshu ishrat qila boshlashdi. Ukasi yangasini qattiq sevib qolib, nima desa aytganidan chiqmaydigan bo'ldi. Hatto akasi urushsa, yonini olib akasiga qarshi chiqadigan bo'lib qoldi. Bu orada kelinni eriga yedirayotgan zaharlari o'z kuchini ko'rsata boshladi. Ya'ni, suyaklarda qattiq og'riq paydo bo'la boshladi. Oxiri yiqilguday ahvolga kelgan paytda shifokorga uchradi. Uni yaxshilab tekshirib ko'rishdi. Suyaklaridagi iliklari qurib borayotganini va tezda operatsiya qilish zarurligini aytishdi. Buning uchun yaqin qarindoshi yoki ukasini ilikidan ko'chirma qilish kerakligini aytishdi. Ukasini chaqirib ahvolni tushuntirishdi. Ukasi rozi bo'lgach, to'g'ri kelish kelmasligi uchun tahlil qilishdi. Ukani iliki akaga mos kelishini va tezda operatsiyani boshlash kerakligini aytishdi. Aks holda akasi ko'pga bormasligini ta'kidlashdi. Bu gaplarni eshitib turgan makkori kelin ukani bir chekkaga chaqirib, o'z izmiga soldi. "Aqlingni yig, bu biz uchun bir imkoniyat. San ilikingni bermasang, akang o'ladi. Keyin bizga hech kim xalaqit berolmaydi. Birga yashaymiz. Akestrik ekan, biz bir-birimizniki bo'la olmaymiz." Ukani ko'zini xirs o'ti qoplab, "Bo'lmasa nima qilay?" dedi.
Makkori bo'lsa, tez bu shahardan chiqib keting. Rejamiz amalga oshgach, sizga qo'ng'iroq qilaman dedi. Uki ayolni makriga laqqa tushib, o'z jigarini o'lim to'shagida yotganiga ko'z yumib shaharni tark etdi. Shifokorlar ukasini qo'ng'iroq qilib topisha olmadi. Qisqa vaqt ichida donor topish ham mushkul edi. Kelin yolg'ondan o'zini qayg'urgan qilib ko'rsatib, o'zini o'qqa, cho'qqa urardi. Aka koma holatiga tushib qolib, bir necha kundan keyin jon taslim qildi. Makkor ayol janozani o'tkazib, keyin qaynisiga qo'ng'iroq qildi. Gumroh uka qaytib kelib, birga yashay boshlashdi. Mahalladagilar bir necha kun gap qilib yurib, oxiri e'tibor bermay qo'yishdi. Kelinni uyidagilari esa kuyovini ukasi to'g'ri ish tutdi, yangasiga uylanib deb xursand bo'lishdi. Bir xonadonda beka bo'lib qolgan edi-da. Baxtlari uzoqqa cho'zilmadi. Ikki gunohkor banda mashinada sayr qilgani chiqishdi. O'zlaricha toqqa chiqib, spirtli ichimliklar ichishdi. Qorong'i tushib, mast holda rulga o'tirib, uyga yo'l olishdi. Katta yo'lga chiqishganida, yo'lga qaramay katta tezlikda kelayotgan KAMAZga borib urilishdi. Mashina chil parchim bo'ldi. Makkor ayol shu yerni o'zida bo'laklarga bo'linib ketib, jon berdi. G'ofullikka bo'lsa, og'ir ahvolda kasalxonaga yotqizildi. Buyraklari ezilib ketgan ekan. Endi unga ham donor kerak edi. Agar akasi tirik bo'lganida, hech ikkilanmay, bir buyragini ukasiga bergan bo'lardi. Ukaga qancha qidirishmasin, donor topisha olmadi. Navbat kutishiga esa vaqti yo'q. Apparatlar yordamida bir necha kun yashadi. So'nggi kunlarda aka, meni kechiring deya akasining ismini sayqlab jon berdi. Qilmish qidirmish, bir makkor ayol sabab axil oiladan asar ham qolmadi. Bir shum niyatli ayol dastidan ona va ikki o'g'li bevaqt olamdan o'tdi. Xulosa, jigarlar nima bo'lganda ham bir-biridan yordamini, mehrini ayamasligi kerak. O'rtaga sovuqchilik tushiradigan insonlardan uzoq bo'lgani ma'qul. Kim qanday xulosa chiqaradi bilmadim-u, ammo menimcha jigarning o'rnini hech kim bosa olmaydi.